Sahl ibn Abdullah degan buyuk zot o'tganlar. U kishi aytadilarki, "Mani tog'am juda ko'p ibodat qilardilar. Chamasi 3 yoshli bola edim. Kechasi tog'amning ibodati paytida uyg'onib ketib, tomosha qilardim ibodatini. Mani bu holimni ko'rdida, tog'am oldimga kelib, "Sahl, qalaysan?" dedi. "Ha, yaxshiman." "Shu kechalari uyg'onyapsan, har uyg'onganingda 3 marta Allah men bilan, Allah meni ko'rib turibdi, Allah meni bilib turibdi" deb qo'ygan. 3 marta aytgan, xo'pmi? Ha, xo'p. "Bir necha kun shuni aytdim" deydi. Keyin tog'am kelib yana sinab ko'rdilar. Keyin aytdiki deydi, "Mana shu narsani halovatini o'zim men kichkina bo'lsam ham sezdim." Ma'lum bir muddatga yetganda tog'am aytdi, "Sahl, ha. Alloh sen bilan, ha. Alloh seni ko'rib turibdi, ha. Alloh seni bilib turibdi, ha. Endi shu sen bilan bo'lgan Alloh, seni ko'rib turgan Alloh, seni bilib turgan Allohga gunoh qilishing joizmi?" dedi. "Yo'q", dedim, "bo'lmasa gunoh qilma." Ana shunday o'stim deydi. 6 yoshimdan Qur'onni yodladim. Undan keyin boshqa ibodatlarni qildim. Mana bugunga kelib, "Kimsan? Sahl ibn Abdullah" degan bo'ldim deydi. Ya'ni bolalarda ham mana shu tuyg'uni, Allohning kuzatib turishini, ziyratlik bilan bandasini har tarafdan demak tekshirib turishini his qilish tuyg'usi, muroqaba har bir bandada bo'lishi kerak. Shunda nafsi pok bo'ladi, ruhi baquvvat bo'ladi, axloqi sayqallagan bo'ladi.